nogironligi bo'lgan shaxslarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida mamlakatimizda ko'pgina ishlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa ularni mehnat qilish huquqlaridan foydalanishi uchun mehnat jamoalarida munosib shart-sharoitlar yaratilmoqda. Shu jumladan bugun Qarshi shahrida ham 10 nafar nogironligi bor shaxslarning bandligi ta'minlandi va ish jarayonidagi munosib mehnat sharoitlari o'rganildi. Yilda katta operatsiyani boshlab 2016-yilgacha 5-6 marta operatsiya bo'lganman. Shu sababli bu ish kasbni qila olmaganman, keyin asta-asta o'zimga kelib, buni bu ish olmasligim sababli ish taklif qilganlar. Buqa imkonim bo'lganda kelib ishlayman, bo'lmasa subsidiya asosida tikish mashinka olganman. Asosan uyimga olib borib berishadi. Menda materialni olib borib berishadi, o'zim bichib, tikib, keyin yana kelib, mendan mahsulot deb qabul qilib olib ketishadi. Men juda xursandman bu de ish topganimdan. Stajli undan keyin imtiyozi ham juda yaxshi. 1.5 oy 2 oy bo'lib qoldi ishga kirganimga. Imkoniyati cheklangan yoshlar va yosh oilalarni band qilganmiz. Ularga qancha yaxshilik qilinsa bu oz. Loaqal kuniga bitta insonni qalbiga malham bo'la olsak, shu bizning asosiy vazifamiz deb bilaman-da. Shuning uchun ham xalqimizni yaqin kelajakda emas, balki bugun baxtli yashashi uchun, bugun yaxshi yashashi uchun, bugun kambag'allikdan xalos bo'lishi uchun albatta xizmat qilishda, mehnat qilishda davom etamiz.